Assalomu alaykum, aka uka chorva ishqibozlari. Mana aka, bu nechi kilo bu? Trivasinga nechi kilo bu? Bir oy oldin 1120 kilo edi. 1120 kilo. Hozir 1200 kilo, bemalol indamay chiqaveradi. Havas qilganlar bitta layk bosib qo'yaverasizlar. Mana, 1200 kilo trivazinga simenta telefonda qanaqa ko'rinyapti, qanaqa emas. Mana, hozir yoniga tushib ko'rsa bo'larmikin buni? Yonidan bo'lsa bilinadi bittasi. Turaveraman. Texnikani yonidan turishi, bo'yi bilinmayapti-da buni. Mana, havas qilganlar bo'lsa, mana, bitta layk bosasizlar, mana. Mana, mol bo'yini ko'rib ko'rasizlar, mana. O'zini bo'yidan ham balab turibdi, mana. Ha, to'lgani yo'q deyapti. Qancha baqasiz yana buni? Bahorgacha olamiz. Bahorgacha. Mana, uzunligini qaranglar molni. Dumba sovoribdi mol, dumba, mana. Ehtiyot bo'lib turasiz aka. Yaqinda. Kalla ham o'zi, kallasini o'zi ham bir 70 santimetr bor, kallasi ham, mana.